Кыргызстанда сиз айткандай ооба эки көзкараш бар. Биринчиден бул президент Жээнбеков өтө жөнөкөй адам, элге жакын деп. Bu barada Kırgızstan'da iki yıl karış mevcut. Bir tamamen karışçı Sooronbay Jeenbekov cüda oddi, pünlü tecaşke hareket kılıyordukken prezident. Bundan avval ham Jeenbekov oddi yolovçu samolyotu da Bişkek'ten uçki uçup bağırıp gelgen idi. Yolovçular bilen selfie düşken. Uzun ham prezident ve onun mamuriyeti bilen Xitoyga Shanghai Hamkorlik Tashkilotining sammitiga birga uçganman. Jeenbekov menga ham ancha oddiy ko'ringan. Hamma, jumladan biz bilan ham muloqotda bo'lgan. Yakunda yonimizga kelib o'z minnatdorchiligini ham bildirgan bizga. Ya'ni boshqa markaziy Osiyo rahbarlari bilan solishtirganda ancha oddiy va xalqqa yaqin, ammo boshqa tarafdan bularning barchasi yangi prezidentning imiji uchun qilinyapti degan fikrda bo'lgan ekspertlar ham yo'q emas. Ularga ko'ra, bu ishlarning barchasi prezidentni xalqqa yaqinlashish istagida bo'lgan oddiy inson sifatida ko'rsatish uchun maxsus qilinyapti. Ammo Qirg'iziston yangi prezidentining Nyu-Yorkka oddiy reysda borib kelgani anchayin mantiqiy bir ish, chunki prezident ma'muriyatining samolyoti bor, lekin ancha eskirgan. Shu bois ham unda Nyu-Yorkka borib kelish xarajatli ish bo'lgan bo'lardi. Almas, sizningcha bu ekspertlar nima uchun bunday fikrda? Ularning bu kabi fikrlarda qanchalik jon bo'lishi mumkin? Qirg'iziston o'zi bu o'rinda gap shunda ham bo'lishi mumkinki, Qirg'iziston parlament demokratiyasi yo'ldan bormoqchi. Buni yangi prezident Sooronbay Jeenbekovning o'zi ham ta'kidlagan. Bu esa o'sha mamlakat rahbarining xalqchil bo'lishini ko'zda tutadi, taqozo qiladi. Prezident kursisida o'tirib olib, prezident samolyotida uchuvchi oddiy saylovchilar bilan uchrashmaydigan, muloqot qilmaydigan rahbar bu kabi tuzumda lider sanalmaydi, chunki bu narsani Qirg'iziston yaqin tarixining o'zi ko'rsatgan. Jamiyat va davlat yoki odamlar va hukumat ayro tushsa, bu ikki tomon o'rtasida to'qnashuvga olib keladi. Qirg'iziston boshdan o'tkazgan ikkita inqilobning o'zi ham bunga misol. Bularning barchasi tarozining posongisi xalq odamlar tomoniga bosishini ko'rsatgan. Bu Qirg'iziston xalqi jamiyati bilan hisoblashning keragi yo'q degan sobiq rahbarlar uchun achchiq saboq bo'lgan.